eritmalar yigirma ikkinchi test o'ttiz ikkiyu bir gram uch valentli metal asosi bilan to'qqiz yuz millilitr nol besh mol taqsim litr sulfat kislota eritmasi to'liq reaksiyaga kirishdi metalni aniqlang uch valentli metal asosi degani bu metal gidroksidi bo'lishi kerak metal osh uch va sulfat kislota reaksiyaga kirishgan demak sulfat kislota reaksiyaga kirishgan to'liq reaksiyaga kirishgan demak metalni aniqlang deb so'rayapti bizga to'qqiz yuz millilitr sulfat kislotani hisoblaymiz demak nol to'qqiz litr nol besh mol taqsim litr konsentratsiyasi demak bu yerdan chiqadi nol butun qirq besh mol nol butun qirq besh mol endi nol butun qirq besh mol ushbu sulfat kislota ekvivalent molni topadigan bo'lsak sulfat kislota 2 asosli bo'lgani uchun demak 0.9 to'qqiz ekvivalent mol bo'ladi nol to'qqiz mol a, ek, yoki gramm ekvivalent deylik shuni ko'pincha gramm ekvivalent ishlatiladi demak nol to'qqiz gram ekvivalent demak nol to'qqiz gramm ekvivalent sulfat kislotaga to'liq reaksiyaga kirish uchun ushbu metal asosidan ham nol to'qqiz ekvivalent ta'sir ettirishi kerak nol to'qqiz gramm ekivalent faqat bu metal endi uch asosli bo'lgani uchun buni moli nol uch bo'lishi kerak nol uch mol bo'lishi kerak chunki uch valentlida bu metal endi shundan kelib chiqib o'ttiz ikkiyu birni bo'lishim kerak nol butun uchga shunda ke. kelib chiqadi demak metal asosini massasi bu yerdan kelib chiqdi demak bir yuz yetti gramm 107 yuz yetti grammdan ayiramiz ushbu o'n yetti 3 ni. ya'ni 51 ni. 51 ni ayiramiz bu yerdan chiqadi 56. demak 56 olti massa bu temir demak b variant bo'ladi